Bu yoqqa qizni tezlashtiraydi. Yana bosaverasizmi, jigar bir? Nimani aytdingiz? Mashinani. Yo'q. Xo'jaga, sizga bundan kattasini topa olmadim deymiz-ku. Aynan shunaqa restoran topib qo'ydim. Navbahor restoraniga aka, bu ko'rman mazam qochyapti-da. Qarang, mana shu оформлениyaning o'zigina ish pul ketgan. Примерно 60 ming, 65 ming dollar atrofida pul ketgan. Undan tashqari bu yoqda TVda ilingan kolonka apparaturalarining o'ziga naq 45 ming dollar pul ketgan. Bu umuman vodiyda tugur. O'zbekistonda bunaqa sharoit qilib berishadi ham deb tushuncha yo'q bizda. Da, misol uchun siz to'yxonalarga gaplashgan bo'lsangiz, odatda оформление qilasiz falon pulga, misol uchun necha ming dollar. Undan tashqari monitor yo'q berish alohida pul, yana apparatura alohida pul yo'q. Bu yerda hamma narsasi ichida. Yana eng qiziq joyi aynan mana shu оформление har yil o'zgarib turadi dedingiz. Har yili. Bu 2026-yilga qilingan risumkasi. Bundan keyingi yillarda yana boshqacha bo'lib boradi. Ha, mana shu bitta rasmga qarab turib, ha, sani to'ymanmi yil bo'lgan ekan, оформлениеda farqli Shunaqa. Eng qiziq joyi qanaqa menyu tanlashlaridan qat'iy nazar, bu narsalarni hammasini biz to'yina sifatida qilib beramiz. Rost akasi, men to'yxonalarga ko'p kirganman. Bu yerni ko'rib, yana bir marta uylangim kelib ketdi. Hammaga mana shunaqa Navbahor restoranida to'y qilish, o'g'il uylantirish, qiz chiqarish nasib qilsa. Uylanib olmayotganlar tez orada mana shu 2026-yilda to'yingiz bo'lib ketsin jigar. To'yxona topib qo'ydim. Bu yoqqa qizni tezlashtiraydi. Yana bosaverasizmi, jigar bir? Bosvoramiz, xudo xolasa. Nimani aytdingiz? Mashinani. Yo'q.